Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Siz Amerika ovozi kanalida xalqaro hayot dasturining navbatdagi sonini tomosha qilyapsiz. Studiyada men Odil Ro'zaliyev. 10-iyun kuni BMT xavfsizlik kengashi rezolyutsiya qabul qilib, unda Isroil va Hamasni 3 bosqichda otash kesim qabul qilishga da'vat etdi. Kengashdagi 15 mamlakatdan 14-tasi, jumladan Xitoy hujjatni ma'qulladi. Rossiya betaraf bo'ldi. Mazkur otash kesim rejasini 31 may kuni AQSh prezidenti Jo Bayden taklif etgan. Isroil uni qabul qildi. Hamas esa shu kungacha unga qarshilik bildirib kelayotgan edi. Biroq hujjat xavfsizlik kengashida qabul qilinishi bilan rejani olqishladi. Uni amalga oshirishda vositachilar bilan hamkorlik qilishini bildirdi. Bayden otash kesim rejasini Isroilning tashabbusi deb atadi. AQSh, Misr va Qatar bir necha oydan beri taraflarni sulhga da'vat etmoqda. Hamas G'azoda urushga batamom chek qo'yilishini, Isroildan askarlarini sektordan olib chiqishni talab qiladi. Isroil uning asosiy vazifasi Hamas garovga olgan odamlarni ozod etish va harakatni yo'q qilish ekanini bildirib keladi. Dushanba kuni Isroilda mamlakat rahbarlari bilan muloqot qilgan AQSh davlat kotibi Antoni Blinken Hamas BMT rezolyutsiyasini olqishlaganini umid bag'ishlovchi belgi deb atadi. Hamas vakillaridan biri Sami Abu Zuhri harakat rejaga rozi ekanini ma'lum qildi. Blinken mintaqadagi uchrashuvlari chog'ida G'azoni urushdan keyin boshqarish xususida ham gaplashmoqda. G'azoliklar xavfsizlik kengashi rezolyutsiyasini olqishlayapti. 8 oydan beri shu kabi rezolyutsiya qabul qilinishini kutyapmiz. 8 oydan beri urushdan aziyat chekyapmiz. Bir joydan ikkinchi joyga ko'chib yuribmiz. Avval Xon Yunusga bordik, so'ng Rafahga qochdik. Keyin esa vayron bo'lgan maktabda boshpana topdik, deydi falastinliklardan biri. G'azoliklarning ba'zilari Isroil otash kesim rejasiga amal qilishiga ishonmaydi. Isroildagi ekstremist millatchi hukumat Falastin xalqini yo'q qilmoqchi. Otash kesim bilan ishi yo'q. Bizni o'z yerlarimizdan haydashmoqchi. Uni Isroil davlatiga qo'shib olishmoqchi. Ammo biz bunga yo'l qo'ymaymiz, deydi Xolid Dohan ismli odam. Qo'shma Shtatlar Isroil rejani qabul qilganini bildirmoqda, biroq Benyamin Netanyahu hukumati bu haqda rasman e'lon qilgani yo'q hali. BMTning inson huquqlari bo'yicha oliy komissariyatining so'zlovchisi Jeremy Lawrence'ning aytishicha, Isroil 8-iyun kuni G'azoning Nusayrat qochqinlar lagerida garovdagi vatandoshlarni ozod qilishga qaratilgan amaliyot paytida ko'plab falastinliklarni o'ldirib, urush jinoyatlariga qo'l urgan bo'lishi mumkin. BMT rasmiysi Hamas garovdagi odamlarni aholi zich rayonlarda saqlab, qonli amaliyotga turtki berganini ham urush jinoyatiga teng lashtirdi. Isroil 4 fuqarosini qutqarish uchun 274 falastinlikni o'ldirgan. Shulardan qanchasi Hamas vakillari ekanini bilmasligini ta'kidlaydi. Isroil hisobiga ko'ra Hamas qo'lida 100 ortiq odam qolmoqda. Shulardan kamida 40 nafari o'lgan bo'lishi mumkin. Bugun Iordaniyada G'azo bo'yicha favqulodda gumanitar anjuman o'tkazildi. Unda qatnashgan qirol Abdullaning aytishicha, G'azoda otash kesim bo'lmasa ham aholini insonparvarlik yordami bilan ta'minlash muhimdir. Iordaniya qiroli g'arbiy sohilda ziddiyatlarga barham berishga, mojaroning yoyilishiga yo'l qo'ymaslikka chaqirdi. Anjumanda AQSh davlat kotibi va BMT bosh kotibi Antonio Guterres ham qatnashdi. Guterres G'azodagi vaziyatni ayanchli deb atadi. Oddiy aholining ko'p sonda o'layotganiga e'tibor qaratdi. Isroil va Hamasni otash kesim bo'yicha kelishuvga erishishga chaqirdi. Misr prezidenti Abdul Fattoh al-Sisi mamlakatlardan Isroilga bosim qo'yib, uni ochlikdan qurol sifatida foydalanishni bas qilishga, sektorda gumanitar yordam kirishiga to'siqlarni olib tashlashga undashni so'radi. Falastin prezidenti Mahmud Abbos Isroildan G'azo sektoriga quruqlikdagi barcha chegaralar va o'tish punktlarini ochishni talab qilishga da'vat etdi. Today
I'm announcing an additional $404 million. Blinken anjumandagi chiqishida Qo'shma Shtatlar G'azodagi falastinliklar uchun gumanitar yordam sifatida $400 million ko'p pul ajratishini, Isroil qo'shimcha o'tish punktlari ochishga so'z berganini ma'lum qildi. To ensure that more aid. Isroil va Hamas o'rtasidagi ixtilof AQShda politsiya va muxbirlar orasida to'qnashuvlarga olib keldi. Jurnalistlar politsiyani o'z vazifalarini bajarishga to'siq qo'yayotganlikda ayblayapti. Yaqinda Kaliforniyaning Sakramento shahrida 4 politsiyachi shahar kengashi majlisini yoritayotgan bir jurnalistni hibsga oldi. This one in particular though. Masalaning eng yomon tarafi shuki, menga bunday muomala qilganlar bizni himoya qilishi kerak bo'lgan odamlardir. Politsiya mahkamasi qonunni himoya qilishi kerak, ammo aslida ular qonunni buzyapti, deydi Sacramento Bee kundalik gazetasining muxbiri Robin Apple. Politsiya jurnalistni shaharning yangi akkreditatsiya kartasini taqmaganlikda ayblayapti. Biroq Apple va boshqa jurnalistlarga ko'ra, politsiya Kaliforniya shtatining namoyishlarni yoritayotgan muxbirlarni himoya qilish haqidagi 2021-yildagi qonunini buzgan. 2020-yilda Jorj Floyd ismli qora tanli bir odam politsiyachi tomonidan o'ldirilganidan so'ng shtat senatori Mike McGuire ushbu qonunga mualliflik qildi. Unga ko'ra, politsiya o'shanda voqeani yoritayotgan matbuot xodimlariga hujum qilib hibsga olgan. And in many cases ko'p hollarda jurnalistlar o'z hayotini xavf ostiga qo'yib xabarlarni bizga yetkazib turadi. Biz qabul qilgan qonun butun Amerika bo'ylab jurnalistlarni himoya qiluvchi eng kuchli qonundir, dedi senator. Jorj Floydning o'limi ketidan Minnesota, Los-Anjeles, Nyu-York hamda boshqa shtat va shaharlarda politsiya faoliyatini tartibga soluvchi qonunlar joriy etildi. Shunga qaramay, politsiya va matbuot o'rtasida ziddiyatlar yo'qolgani yo'q. Matbuot erkinligini kuzatuvchi guruh ma'lumotiga ko'ra, o'tgan yil oktyabrdan beri Isroil-Hamas ixtilofini yorituvchi 36 jurnalist ushlangan yoki hibsga olingan. What is at stake? Konstitutsion huquqlarimiz, inson huquqlarimiz, birinchi tuzatish, so'z va matbuot erkinligi tahdid ostida. Huquq-tartibot organlari esa bunga jiddiy qaramayapti, deydi jurnalist Jon Farina. U tasvirga tushirgan videoda Nyu-Yorkda politsiyachining Kolumbiya universitetida talabalar namoyishlarni yoritgan bir muxbirni yiqitib hibsga olganini ko'rsa bo'ladi. Nyu-York politsiya boshqarmasi yaqinda 2020-yil namoyishlarida politsiya tajovuziga uchraganini da'vo qilgan bir guruh jurnalistlar va namoyishchilarga sudda yutqazib, $10 million to'lashga majbur bo'ldi. Biz nafaqat pul undirishga muvaffaq bo'ldik, balki politsiyani siyosatini, jurnalistlarga muomala qilish qoidalarini o'zgartirishga majburladik, deydi Milliy matbuot fotosuratchilari uyushmasidan Mikki Osterreicher. UNESCO tashkilotiga ko'ra, norozilik namoyishlarini yoritish dunyoning boshqa nuqtalarida ham jurnalistlar uchun xavfli vazifadir va politsiyadan ularni himoya qilish talab qilinadi. Nyu-York sudining hay'ati tomonidan kompaniyasi hujjatlarini qalbakilashtirishda aybdor topilgan Donald Tramp saylov kampaniyasiga qaytdi. U saylov tashviqoti bilan Arizona shtatida bo'lib, prezident Jo Bayden AQSh-Meksika chegarasidagi vaziyatni nazorat qilishga ojiz ekanini aytdi. Vaziyat izdan chiqqan. Baydenni deb muhojirlar mamlakatimizni bosyapti. Bu suverenitetimizni, chegaralarimizni ataylab poymol qilishga qaratilgan siyosat. Nega bunday bo'layotganini kimdir bizga tushuntirib berishi kerak. Nazarimda ovozlar uchun qilinayotgan ish bu, deydi Tramp. Sobiq rahbar fuqaro bo'lmagan odamlar demokratlarga ovoz berayotganini da'vo qiladi. Tramp prezidentlikka saylansa, noqonuniy migratsiyaga chek qo'yishini aytadi. Agar Xitoy yoki boshqa bir mamlakat o'zini yaxshi tutmasa, jazo tariqasida tariflarni ishga solishimiz mumkin, deydi u. Bayden Meksika bilan chegaradan noqonuniy o'tish hollari kuniga 2,500 yetsa, siyosiy boshpanaga da'vogarlarni ortga qaytarishni buyurdi. Prezident immigratsiya tizimini isloh qilishda Trampning migrantlarga qarshi izohlari ortiqcha ekanini aytadi.
Biz keng qamrovli immigratsiya islohoti uchun kurashayotgan bir paytda Tramp muhojirlarni zo'ravonlar va qotillar deb atayapti. Trump ularni odam sifatida qabul qilmaydi. Muhojirlarni mamlakatimiz qonini zaharlayotganlikda ayblaydi. Sobiq rahbar mamlakatda ba'zilarni boshqalardan ustun qo'ymoqchi. Biz esa mamlakat hamma uchun bo'lishini istaymiz, deydi Biden. Unga ko'ra, Trumpning muhojirlarga qarshi izohlari Amerikaga asos solgan tamoyillarga ziddir. Biz muhojirlar yurtimiz, orzumandlar erkinlik yurtimiz. Mana shunday Amerika uchun kurashyapmiz, deydi Biden. Trump Nevada shtatida ham saylovchilar bilan uchrashib, unga qarshi sud jarayonlari ortida Biden turganini, prezident sud tizimidan qurol sifatida foydalanayotganini aytdi. Bidenni chegarada xavfsizlikni ta'minlay olmayotganlikda aybladi. This is the worst border. Bu dunyo tarixida eng yomon chegaradir. Hech bir rivojlanayotgan mamlakat chegarasi ham bunchalik emas. Ularda bizda bo'lgani kabi siyosiy nomzodlarni ta'qib qilish uchun adliya tizimini qurolga aylantirishmaydi, deydi Trump. Mart oyida o'tkazilgan ommaviy so'rov natijasidan ma'lum bo'lishicha, amerikalik saylovchilarning salkam 3dan 1 immigrantlarni tahdid deb ko'radi. Jinoyatlarga qo'l urishga moyil deb biladi. 2017 yilda bundaylar 19% atrofida edi. Shu bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Sizlar bilan kelasi gal ko'rishguncha xayrlashib qolaman. Omon bo'ling.